Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Xuftonda Usta Temur Samarqandining g'oradan chiqib ketgan Qalandar Qarnoqiy tun yarmidan oshganda qaytib keldi-da, bosqonning yonidagi postaga yuz tuban tushib yotib oldi. Ustaning savoliga qisqagina qilib, Mavlona Muhiddin ham zindonga tushibdi otaxon deb qo'ya qoldi. U xayolan hamon Salohiddin Zargarning bog'ida yurar, ko'z oldida hamon Xurshida Bonuning yosh bilan yuvilgan ma'yus yuzi turar, quloqlari ostida hamon uning o'ksik ovozi yangrar edi. Bugun u Mavlona Muhiddinning uyiga ikkinchi marta bordi. Borib, yana tunov kungiday boqqa qaragan tanish darchani chertdi. Odatdagiday 3 marta chertdi. Xurshida Bonu uni kutib o'tirgan ekanmi, lahza o'tmay bog' eshik ochilib, kimdir chiqdi. Kobuli kavushlarning yengil shib-shipidan Qalandar darhol tanidi. Bonu. Xurshida Bonu bir-bir bosib kelib yong'oq tagida turgan Qalandar Qarnoqiyning ro'parasida to'xtadi. U salom berdimi, yo'qmi, Qalandar bilmay qoldi. Bonu go'yo salom qilganday boshini ekkanicha jimgina turardi. Ignida to'pig'iga tushgan uzun ko'ylak ustidan kiygan qora baxmal mursak, boshida ro'mol o'rniga qora duxoba yopinchiq, hatto yuziga tutgan harar ipak durra ham qop-qora bo'lib tuyuldi. Qorong'ida uning yuzi aniq ko'rinmas, lekin duxoba yopinchiq o'ragan boshini egib jimgina turishi yaxshilikdan darak bermas edi. Qalandar quruqshagan lablarini yalab, "Inshaalloh, yaxshilik bo'lg'ay," dedi. "Mavlona qaytdimi, Bonu?" Xurshida Bonu sekin bosh chayqadi. "Yo'q. Astag'firulloh. Nechuk?" Xurshida Bonu boshini ko'tarib qaradi. Uning yirik ohi ko'zlari qorong'ida qandaydir sovuq nur sochib, yaltirlab ketganday tuyuldi. "Men qaydan bilay? Har nechuk, Mavlona ala xushchiga choh qazigan kimsani zindonga tashlamaslar." Qalandar o'zini tutolmay, "Voh darig'" deb yubordi. Bonuning so'zlaridagi alamli tana uning yuragiga zaharli nashtar bo'lib qadaldi. Xurshida Bonu bo'g'ilib ketayotganday entikib-entikib nafas olardi. "Siz qo'rqmang degan edingiz. Dadangizga shikast yetmaydi, tezda qaytadi degan edingiz. Qani qaytgani?" Qalandar yuragi uvushib, Bonuning chaqnab turgan ko'zlaridan ko'zini olib qochdi. "G'ofil banda, gunohimdan o'tgaysiz, Bonu. Dadam bechora nogiron bir odam. U kishini zindonga solib chiritamen deb qo'rqitmoq osondir. Biroq Alloh shohid, u zot o'z vijdonini sotmaydi. O'z ahbobiga xiyonat qilmaydi." Xurshida Bonu ko'z yoshlaridan g'ib bo'g'ilib gapira olmay qoldi. Qalandarning ko'ksiga qadalgan zaharli nashtar go'yo buralib-buralib yuragini tilka-tilka qilib yuborganday bo'ldi. "Kechirgaysiz, Bonu," zo'rg'a deya oldi u. "Men o'ylagan edim, g'ofil banda, nogiron, ojiz odam zindonga qanday bardosh qiladi?" dedi Xurshida Bonu. "Holini kechadi, bechora otam." Bu safar Bonuning alamli ovozi Qalandarga nechundir darvoza oldidagi o'sha mashum uchrashuvni eslatdi. O'shanda ham Bonuning "Mirzam" deb chaqirgan ovozi alamli faryodga to'la edi. Hozir ham, garchi u hozir ohista gapirsa ham, so'zlarida o'sha dard, o'sha faryod, yo'q, qandaydir chuqur bir iltijo bor. Go'yo boshiga tushgan bu savdoda yolg'iz undan, Qalandardan najot kutardi. Eyvoh, Qalandar Bonuga yuzini kaftlari bilan yashirib unsiz yig'layotgan bu sanamga nima deydi? Uni qanday yupatadi? Qalandar go'yo motam tutganday qora liboslarga o'ranib olgan bu nozik sanamni bag'riga bosib, yosh to'la ko'zlaridan o'pib tinchitkisi kelar, allaqanday dil so'zlarini topib yupatishni istar, lekin ko'ngliga qattiq azor bergan odam unga yaqinlashishga jur'at qila olmas edi. "Qo'ying, Bonu, yig'lamang," dedi u nihoyat. "Noumid shayton, Allohning mehri daryodir." Bonu unsiz titrab yig'lashda davom etar, uning so'zlariga quloq solmas edi. "Inshaalloh, biz ham qarab turmasmiz. Bir yo'lini topamiz, harakat qilamiz, Bonu." Xurshida Bonu boshini bir tomonga egib unga qiyo boqdi. Uning yosh to'la ko'zlarida umid uchqunlari miltiradi. "Bobom bechora qayga borishni, kimga arz qilishni bilmaydir." "Ha, qiyin," dedi Qalandar fig'ona chiqib.
bu berahim mustabid barcha ilm ahlini yo'q qilmoqqa jazm etgandir. Ustod yoqqan ilmu ma'rifat mashalini so'ndirib, butkul Mavaraun Nahrni zulmat qariga cho'ktirmoqqa azm qilgandir. Lekin inshaalloh bu qora niyatiga yetmas. Zero ma'rifat mashalini o'chirib, elni zulmatga solmoqni niyat qilgan birdan bir mustabid mashum maqsadiga yetmagandir. Qalandar buning hammasini yonib o'rtanib gapirdi-yu, birdan jim qoldi. Uning oldida bosh egib, paq-paq yig'lab turgan bu sanam undan bunday ulug' xitoblar emas, ko'ngliga tasalli beradigan so'zlarni kutar, najot tilardi. Inshaalloh bir yo'li topilib qolar bonu, dedi u. So'zimga inoning, biz ham qarab yotmasmiz. Shu bu kundan harakat qilamiz. Qalandar so'zini tugata olmadi. Shu payt bog' eshik sharaqlab ochilib, oldin ayol kishi, uning ketidan yana bir odamning soyalari ko'rindi. Xurshida, qayda sen bolam? Enagam, buvam, qo'rqib shivirladi Xurshida Bonu. U qo'lini Qalandarning qo'liga qo'ydi. Bonuning muloyim kafti cho'g'day edi. Qalandar cho'g'day yongan bu qo'llarni qisarkan, butun vujudi lovullab ketdi. Qo'rqmang, bir yo'lini qilamiz Bonu. Men tag'in kelaman. U orqaga tisarilib o'zini daraxtlar panasiga olarkan, Xurshida Bonuning labbay buvajon degan muloyim tovushini eshitdi. Qalandar qorong'i ko'chalardan, pana pasqam joylardan yurib, orqaga qaytarkan xayolidan ne qilmoqdarkor degan bir fikr chiqmas. Nigohi oldidan Bonuning yosh bilan yuvilgan ma'sum chehrasi ketmas edi. Uning quloqlari ostida hamon Bonuning achchiq tanalari yangrar edi. Lekin bu so'zlar qanchalik alamli bo'lmasin, Qalandar bukun bir narsani aniq sezdi. Bonu undan nimanidir kutar, unga suyanmoq istardi. Bu istak, Xurshida Bonuning ovozidagi bu pinxoniy iltijo uni ham suyuntirar, ham allaqanday cho'chitar. Ne qilmoqdarkor, bu ikki ustodni qanday qutqarmoq kerak degan fikrni qayta-qayta esiga solib yuragini zirqiratar edi. Qalandar to'satdan oldinda yarq etgan olov ko'rib to'xtadi. Qo'llarida mashal ushlagan ikki navkar unga yetmay chapga burilib ketdi. U qayoqqa ketayotgan edi? Boshi og'ib qayoqqa kelib qoldi? Ha, u tillabibidan xabar olgani Go'ri Amir tomonga, Aliq kuchining oqsaroy yonidagi hovlisiga ketayotgan edi. Qalandar yon-veriga sinchiklab qaradi. U zargarlar rastasidan o'tib, ko'ksaroyga yaqinlashib qolgan edi. Oldinda, balandlikda, kungrador devor bilan o'ralgan qora gumbazlar qorong'ida cho'ng qoyalarday sovuq mahobat bilan yuksalib turar, u yerda milt etgan chiroq ko'rinmas, muazzam saroy, go'yo hayotsiz tashlandiq bir qasrday jimjit va vahimali tuyulardi. Go'yo tashlandiq qasrga o'xshagan bu saroy, teran sukutga cho'mgan bu gumbazlar negadir yod bo'lib ketgan misralarni esiga soldi. Totliq-totliq yeganlar, turlik-turlik yeganlar, oltin taxt o'ltirganlar, tufroq aro yotmishlar. Mavlonolar tushgan zindon qabristonga o'xshagan bu saroyning qayerida unga tuynik ochib bo'ladimi? Qalandar daraxtlarni panalab oldinga yurdi. Lekin sal o'tmay qala tomondan yana mashal ushlagan posbonlar ko'rindi. Aftidan posbonlar tun bo'yi saroy atrofida aylanib yurishar edi. Qalandar sharpasiz odimlab orqaga chekindi. Pana pasqam joylardan, darveshligida ko'rgan tor ko'chalardan yurib, oq saroyga o'tdi. O'tishga o'tdi-yu, lekin ko'ngli vayron bo'ldi. Tillabibi qattiq isitmadi. Cho'g'da yotganday to'lg'anib, alaxsirab yotgan ekan. Qalandarni o'g'li Ali deb o'ylab, bo'yniga osilib oldi. Yosh chiqmagan nursiz ko'zlarini yumib, yuz ko'zlaridan o'pdi. Keyin o'g'li emasligini bilgach, uvvos tortib yig'ladi-yu, yiqilib qoldi. Qalandar tillabibining alamli faryodini qayta eshitayotganday bo'lib, boshini choponiga burkab g'ujanaklab yotib oldi. Uni hatto ustani ko'rgali kelgan Qalqonbek bilan Bosqonbek ham o'rnidan turg'iza olmadi. Qalandar turmadi. O'zi bilan o'zi olishib, ich etini yeb yotaverdi. Vaqt tun yarmidan og'ib, Qalqonbek bilan Bosqonbek endi qo'zg'alishgan edi, eshik yana taqillab qoldi.
Qo'liga lip-lip etgan moychiroqni olib, qorong'i yo'lakka kirib ketgan usta eshikda kim bilandir uzoq gaplashib turgach, Miram chalabini ergashtirib kirdi. "Bu yigit bir kimsani boshlab kelibdi", dedi usta qalandarga. "Begona odam kirsinmi?" Miram chalabi salom berib oldinga o'tdi. "Mavlona Koshi, barcha talaba ilmlar uni sizga yo'llabdir, shoir." "Menga yo'llabdi?" Qalandar hayron bo'lib o'rnidan turdi. "Qani, chaqir kirsin." Ulug'bek madrasasining eng yosh mudarrisi hisoblangan Mavlona Koshi ibn Muinniddin g'orga kirgach, qorong'iga o'rgana olmay, kafta bilan ko'zlarini to'sib bir lahza turdi. Keyin go'yo Qalandar Qarnoqi emas, butun olamga dong'i ketgan ulug' alloma bilan ko'rishayotganday kamoli ehtirom bilan salom berdi. Qalandar ham yosh bo'lsa-da ustodning hurmatini qozongan bu mashhur allomani ko'rib suyunib ketdi. Uning kelishi har nechuk bu og'ir qora kunlarda olamda yaxshilar ham borligidan dalolat berardi. Usta olovdondagi issiq qorni ag'darib, ustiga saksovul tashladi. Supaga namat yozib, mehmonlarni o'tirishga taklif qildi. Qalandar hamon g'orga ko'nika olmay, ko'zlari alang-jalang bo'lib o'tirgan Koshining tizzasiga qo'lini qo'ydi. "Sizni kaminaga mullavachchalar yuborgan emish, birodar. Ular kaminani qaydan eshitibdir?" Mavlona Koshi iyagidagi sirak soqolini silab kuldi. Gulxan shu'lasida uning so'lg'in yuziga qon yugurib, ko'zlari chaqnab ketdi. "Sizning dong'ingiz butun Movaraun Nahrga ketgandir, shoir. Alxusus siz darveshlikni tark etib, Mavlona Ala Qushchining qanotlari ostiga qaytganingizni eshitgan talaba ilmlarning hurmati cheksizdir." Qalandar Qarnoqiy g'amgin kulimsirab Gulxanga tikildi. Mavlona Koshining so'zlari uning qalbidagi yarani qayta tirnadi. Darveshlikni tark etib, ilm dargohiga qaytganidan ne foyda? Na hibsdagi ustozlarining joniga ora kira oldi, na bononing dardiga malham bo'la oldi. Ko'ksaroydan itday charchab qaytgan Amir Sulton Jondor to'shakka kirib endi ko'zi ilingan ham edi, kimdir yelkasidan sekin turtdi. "Ma'zur tutgaysiz, amirim, Ko'ksaroydan chopar kelmiş." Amir Jondor ko'zlarini zo'r qavishdi. Tepasida yosh mahrama tavozi bilan qo'l qovushtirib turardi. "Saroydan keldi?" "Saroydan, amirim." "Chaqir." Amir Jondor uf tortib ko'zini yumdi. "Mana, necha oydir kim har kuni ahvol shu. Tuni kun tinchlik yo'q. Shahzoda kechani kecha demay, kunduzni kunduz demay, chopar yuborgani yuborgan. Go'yo u qadimiy asilzodalar avlodidan bo'lgan bobro lashkarboshi Amir Sulton Jondor Tarxon emas, zoti pas bir mahramday mayda-chuyda yumushlarni ham unga yuklagan. Shahzoda faqat otasini emas, jigargo'shasi Abdulazizni ham uning Amir Jondorning qo'li bilan qatl qildi. Amir Jondor o'sha mashum kechani o'ylarkan, qatl paytida iyagi qaltirab, yosh boladay yum-yum yig'lagan Abdulaziz go'yo uyga kirib kelayotganday bo'ldi-yu, yalt etib eshikka qaradi. So'ng vujudini sovuq ter bosib, "Osiy bandangni o'zing kechirgaysan, Parvardigor", deb pichirladi. "Ha, bu ma'lum shahzoda ko'p tuban yumushlarni uning qo'li bilan qildi. O'zi bo'lsa, o'zi so'nggi paytlarda yomon bir odat chiqardi. Tun yarmigacha, aksariyat tong otguncha uxlamaydi. Saltanat ishlarini, devonga oid barcha yozishmalarni tunda qiladi. Ish yo'q paytlarida esa bazm quradi. Lekin uning bazmlari ham qiliqlariday sovuq. Ilgari Mirzo Ulug'bek davrida Dorus Saltananing mashhur shoir va fozillari, mashoq va xonandalari to'planadigan chorxari bazmxonada yolg'iz o'zi o'tirib boda ichadi. Allaqanday mungli xayolga cho'mib, og'ir tebranib mashoqlarning g'amgin kuylarini eshitadi. Ahyon-ahyonda haramdan kanizlarni tushiradi, lekin aksariyat kanizlarni haydab yuborib, yana mashoqlarga mahzun kuylar chaldiradi. O'xtin-o'xtin ko'ngli suhbat tusab qolgan paytlarda Amir Jondorni yoxud qo'shni xonada kutib o'tirgan divan beklaridan bitta yarimtasini taklif qilib, qo'liga bir kosa boda tutib, mehmon qilgan bo'ladi.
Ey Parvardigori olam, uning boshiga ne qo'ylarni solding? Amir Sulton Jondor Tarxon Mirzo Ulug'bekdan yuz o'girib, Mirzo Abdullatovga yukunganida uning umidi shu edimi? Shahzodaning o'ng qo'li, inongan tog'i, sadr azami bo'laman deb o'ylamagan edimi? Shahzoda shunchaki nomiga taxtga o'ltirar, saltanatni esa men tebrataman, butkul Movarounnahr oyoqlarim ostida bo'ladi degan umidda emasmidi? Barcha zoti shariflar, barcha bek va bekzodalar, boy va savdogarlar, arkoni harb va arkoni davlat, ayon va boyonlar mening darvozamda qo'l qovushtirib turadi. Mening davlatim, mening koshonam Dorus saltanatida eng badavlat, eng muhtasham bo'ladi. Haramimga esa Movarounnahrning eng xushro'y nozalalarini yig'aman degan ishonchda emasmidi? Shu umidda shahzodaning barcha buyruqlarini farmoni Humoyun deb bilgan, eng tuban, eng razil topshiriqlarini bajo keltirgan emasmidi? Xo'sh, buning evaziga undan ne yaxshilik ko'rdi? Boyligi, shon-shavkati ortdimi? Haramidagi birorta malakni inom qildimi? Yo'q. Amir Jondor Salohiddin zargarning nabirasiga ko'z tikkan edi. Zargarga shariy kuyov bo'lib, dong'i butkul Dorus saltanatiga ketgan bu sanamni nikohimga olaman degan niyatda edi. Bu niyatiga ham yeta olmadi. Endi sovchi yuboraman deb turganda shahzoda Mavlona Muhiddinni hibsga oldi-yu, bu yumush to'xtab qoldi. Amir Jondor qancha urinmasin, Mavlona Muhiddinning joniga ora kira olmadi. Boshqa amirlar esa uni shahzodaning eng yaqin muqarribi deb o'ylaydilar. Uning qo'lidan kelmaydigan ish yo'q degan xayoldalar. Shu boisdan unga yomon ko'z bilan qarab hasad qiladilar. Saltanatda bo'layotgan barcha maraz ishlarni undan ko'radilar. Barcha qatlov qirg'inga Amir Sulton Jondor sabab deb o'ylaydilar. Amir bo'lsa, o'z jonini zo'rg'a saqlab yuribdi. Zotan yolg'iz Amir Jondor emas, sharafsiz Xuroson yurishidan keyin, xususan shahzoda Abdulazizning Dorus saltanatida qilgan zug'umlaridan so'ng Mirzo Ulug'bekdan norizo bo'lib, Abdulatif tomonga o'tgan amirlarning hammasi bukun pushaymon. Zero shahzoda ular kutgan yuksak rutba va oliy lavozimlarni inom etmadi. U faqat janob Nizomiddin xomush rahnamoligida ish tutmoqda. Yolg'iz shu takabbur zotni tan olib, tuni kun uning oyog'iga bosh urmoqda. Hatto Shayxul Islom Burxoniddin ham bir chetda qolib ketdi. Amir Sulton Jondor esa telba shahzoda har kuni uning ko'zlariga tikilib qaraydi. Uning so'zlariga, ichgan qasamlariga inonmaydi. Bosgan har bir qadamini zimdan kuzatadi, so'roqqa tutib qiynaydi. Amirning qalbini unga yot bo'lgan qandaydir chuqur g'amginlik chulg'ab oldi. Nechun Umrzo Ulug'bekdan yuz o'girdi? Nechun uning yaxshiliklarini unutib kufrona ne'matlik qildi? Amir qattiq uf tortib o'rnidan turayotganida eshik sekin ochilib, qashqir kirdi. Mana orqamdan yana bir ayg'oqchi qo'ymish. Xo'sh, dedi Amir dag'allik bilan. Tun yarmida tag'in ne yumush chiqdi, g'ilay? Qashqar g'alati ishshayib javob berdi. Buni davlat panohimdan so'raysiz, amirim. Amir Jondor g'ilayni so'kib yuborishdan o'zini zo'rg'a bosib, teskari burildi. Barvasta gavdasini sipohiy liboslarga siqib kiyinarkan, Qashqarning favqulodda yumshoq, muloyim ovozini eshitdi. Shavkatli amirim, siz faqirga inonmaysiz, bilaman. Va lekin shahzodaning bu ishlari kaminaga ham yoqmaydir. Shaytonga dars beradigan bu Qashqarning niyati ne? Ko'nglimga qo'l solib, sir olmoqmi yo boshqa muddaosi bormi? Amir Jondor kumush kamarani bog'lagan bo'lib, unga qaramay so'radi. Qaysi yumushlarini aytasen? Qaysi birini aytay, amirim? O'ziga mahram qilib oldi. Durust, ammo mahramlikdan ne foyda? Ey darig', bu ne hol? Jonimni, boshimni tikib xizmatini qilsam ham inonmaydi. Ayg'oqchi ustiga ayg'oqchi qo'yadi. Tunov kuni Mavlona Koshi kelib qo'yniga qo'l solib ko'rdi. Allaqanday norozi odamlar to'g'risida so'zladi. Hamma yoq notinch, fuqaroning ahvoli tang, Dorus saltanatida qahatchilik, savdo-sotiq kasod deb arz qildi.
Axira, ala xushchi bilan Mavlona Muhiddinni surishtirib, oltin va javohirlarga shama qildi. Bu kim bo'lsa, ilonning yog'ini yalagan bu mug'ambir qo'yniga qo'l solib ko'rmoqda. Amir jondor qilichini taqish bahonasida hamon qashqirga qaramay, "Senga hayron menglay" dedi. Mirzo Ulug'bek davrida ko'cha-ko'yda tilanchilik qilib yurgan bir gado, bugun shahzodaning muruvvati bilan yasovul bo'lding. Tag'in ne kerak senga qashqir? Yasovullikdan ne foyda? Nomi ulug, suprasi quruq amirim. Suprang quruq bo'lsa men ne qilay? Yasovul bo'lding, harakat qil. Qashqir, yolg'iz otning changi chiqmas. Qars ikki qo'ldan chiqadur amirim. Bir yumush bor. Ne yumush? Xo'p desangiz aytaman. Ammo qo'rqmang. Ko'p sodiq odamlar bor. Sodiq odamlar? Farishta to'nidagi bu iblis ne deydi? Fitna bormi? Yo meni sinab ko'rmoqchimi? Amirjondor sharta burilib, qashqirni gribonidan ushlab o'ziga tortdi. Joningdan umiding bo'lsa to'g'risini so'zla. Kim senga meni sinamoqni topshirdi? Shahzodami yo Nizomiddin xomush hazratlarimi? Qorningni yorib ichagingni salla qilaman. So'zla iblis. Amirjondor yasovulning tomog'ini g'ippa bo'g'ib oldi. Uning qo'llari burgutning panjasiday qattiq edi. Yasovulning g'ilay ko'zi qanadan chiqib olayib ketdi. Kim yubordi so'zla ifrit. Billoh yolg'on so'zlasam, berdisini aytguncha belimni sindirmang amirim. Berdisi ne? Fitnami? Yo'q, oltin amirim, oltin javohir. Barcha fitna, barcha qabohat oltin javohirdan boshlanar. Xo'sh, qay ko'chada yotgandir oltin javohirlar? Ko'chada emas, sizning qo'lingizda. Zindonda yotibdi amirim. Zindonda yotibdi. Piriga do'st bo'lmagan bu shayton Basir ne deydi? Kimni aytadi? Shahzoda Abdullonimi yo shahzoda Abu Saidnimi? Amirjondor Qashqarning giribonidan ushlagan qo'llarini qattiqroq siqdi. Ko'zingni o'ynatmay ochiq so'zla shayton. Qashqar jon talvasasida uning qo'lida pitirlab xirilladi. Ikki alloma, Alaqushchi bilan Mavlona Muhiddin. Ajdahoning ko'zini chaqigan quzg'un. Ikki Mavlononi qutqarib ne qiladi? Oltin javohirlarni kim beradi? Salohiddin zargarmi? Amirjondor Qashqarni qattiqroq bo'g'moqchi bo'ldi-yu, negadir Koshi bilan bo'lgan suhbat esiga tushib, qo'yib yubordi. Qornidan toyib ketgan kumush kamarini to'g'irlab, eshikka tomon yurarkan piching qildi. Bilib qo'y Qashqar, ikki kemaga oyoq qo'ygan g'arq bo'lar. Amir Sulton jondor oltin javohirlarga sotilmaydi. Kunduz yoqqan qor yaxlab ayoz boshlangan edi. Sovuqda pishqirib, yer debsinib turgan otlar, tuyoqlari ostidan ko'chgan muz parchalarini sachratib, tosh yo'lni qarsillatib chopib ketdi. Shahar ko'chalari go'ristonday jimjit va zimiston edi. Har kuni bu mahal eshitilib turadigan qorovullarning shaqildog'i ham eshitilmas, qalandarlarning haq do'z yo Allohsa ham quloqqa chalinmas, kechasi mashal yoqib, daha-dahalarni aylanib yuradigan suvoriylar ham ko'rinmas edi. Amir jondor oldinda ot choptirib borarkan, hamon qashqirning so'zlarini o'ylardi. U shaytonga tuzoq qo'ygan bu yasovulning ilmog'iga chap berganidan xursand edi. Toki boshiga quloq, egniga xirqa kiyib, ko'cha-ko'yda gadolik qilib yurgan bu darveshni anchadan beri tanir. Uni saroyda yasovul kiyimida ko'rib avval ajablangan, keyin bu ishda janob xomushning qo'li borligini payqab qolgan edi. Ha, hazratning shaxsiy ayg'oqchisi hisoblanmish bu odamdan ehtiyot bo'lmoq darkor. Lekin ayni zamonda Qashqarning so'zlari unga tinchlik bermas, hamon xayolidan chiqmas edi. Qashqar ko'p sadoqatli odamlar bor dedi. Qanday odamlar? Maqsadlari ne? Nahot Dorus saltanatida fitna bo'lsa-yu, Amir Sulton jondor bexabar bo'lsa, qayerdadir Mirzo Ulug'bekning suyukli navkari Bobo Husayn Bahodir yashirinib yuribdi. Uning nomini eshitsa, shahzoda ham dag'-dag' qaltirab qoladi. So'nggi kunlarda shahar dorug'asi Mironshoh ham kamnamo bo'lib qoldi. Shayxul Islom Burxoniddin esa boshdayoq shahzodaga ro'yxush bermagan edi. Hozir qorasini ham ko'rsatmaydi. Ehtiyot shart. Har nechuk Qashqar aytgan odamlarni bilib qo'ymoq darkor. Zero bu telba shahzodaga suyanmoq, ko'lankaga suyanmoq bilan barobar. Boyqushning ko'zlariga o'xshagan ko'zlari yomon. Bu ko'zlardan qo'rqmoq joiz.
Amir jondorning xayolini Ko'ksaroy oldidagi maydonda gulxan yoqib o'tirgan yasovullarning ovozi bo'ldi. Otliqlarni ko'rib, o'rinlaridan sakrab turgan yasovullar Amir jondor bilan qashqirni tanib, joylariga qaytishdi. Thank you.